juda fazli shinam bir villa ekan. Endi dacha demaymiz, villa. Bu yerda qozon, bu yog'i barbekyu shnitsa. Bu yog'ida yana bitta qozon, men bu tandircha. Ha, tandirni ham ko'rsatek. Bemalol delik yopgandan yoki somsa pishirsalaringiz bo'ladi. Second chance, you take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we. Stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out. Third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young. Dacha ham deyolmaymiz, bu villa. Chunki kadastri bor, bu haqiqiy yurmaydigan, uzoq vaqt bizga xizmat qiladigan villa. Zaps ketyapti? Так, xullas aziz do'stlar, mana maza qilib basseyndan cho'milib chiqdik. Suvi ham ajoyib ekan. Endi ushbu villamizni obzorini boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Mana orqamda ko'rib turganingizdek, mana shu inshoot. Villa, ikki qavatlik, tepasida balkonga chiqishi bor. Ichkariga ham kirib xos obdan sizlarga ko'rsataman. Obzor qilayotganimizda harakat qilamiz. Biron-bir savolga o'rin qolmasligi uchun har bitta detallariga e'tibor berib, obzor qilishga harakat qilamiz. Shuning uchun albatta ushbu videoga like bosing va biz davom ettiramiz. Bu yerda endi nimalar bor territoriyamizda? Azbek aka qarang. Sauna bor-a? Tashqarisida bu menimcha finskiy sauna. O'h, parilkalari bilan. Bu yog'i sauna qismi. Chap tomondagisi, bu tomondagisi dush. Aha. Chap tomon eshik sauna, bu tomondagi dush. Mayolika terilgan. Stilizovani qilibdi-da. Sauna, hammom va basseyn quramiz debdi mana raqamlari. Bu tekin reklama bizdan mana shu SHB degan kompaniyaga sovg'a. Da? Villamizning nomi e'tibor bering aziz do'stlar, Islamic Villa. Bu degani kommentariyaga hojat yo'q. Tak, hovlimizda mana bu qismini ham ko'rsatayik. Ma'muzinadan tushib kelamiz. Bu tomoni darvoza va bu tomoni yozgi oshxona, ya'ni letniya kuxnya. Hovlimizda undan tashqari mana sanuzel bor. Ya'ni hojatxona alohida. Hojatxona. Bu qismi qorovul uchun yashashga mo'ljallangan xona. Ichida ham alohida sanuzellari bor. Mana kirib ko'rsatinglar Azbek. To'rimizdagi eshik bu hovli qismidan tashqaridan o'sha parkovkadan kirish. Buni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana mana bitta deylik video наблюдение, ya'ni video kuzatuv. Bu tomonda televizor, hamma mebellari, jihozlari bor. Mana bu qismida
Mana deylik Ariston, o'sha boiler, hojatxona va dush sharoitlari ham bor. Deylik o'sha personalingiz uchun, xizmatchingiz uchun alohida yashash xonasi, hamma sharoitlari bilan yashash xonasi bor. Tak. Yozgi oshxonani ham bir sira ko'rsatib chiqamiz. Juda fazli shinam bir villa ekan, endi dacha demaymiz, villa. Bu yerda qozon, bu yog'i barbekyu shnitsa, bu yog'ida yana bitta qozon, mana bu tandircha. Ha, tandirni ham ko'rsatek. Bemalol deylik yopgandan yoki somsa pishirsalaringiz bo'ladi. Kanalizatsiya suv o'tgan. Tak, gaz plitka, endi gaz balonlarda keladi. Ben bu yer tolaga kirish. Ben bu qismida xolodniy podval 2 ga 2. Balandligi odam bo'yi. 2 ga 2. İşte xolodniy podval. Bu yerda tapchan, da? Oilangiz bilan mazza qilib o'tirsangiz bo'ladi. Asosiy pluslari, bu villani asosiy pluslari bu deylik eng tepalikda joylashgan villa. Ya'ni hozir mana bu tomondan bir ko'rsataykda, Azbek. Mana eng tepalikda joylashgan villa, atroflarida qo'shni yo'q. Bu villani qurish uchun ham ancha-muncha pul tikilgan. Chunki o'sha qurilish sohasini tushunadigan odam biladiki, tog'li hududda qurilishi o'zi bo'lmaydi. Birinchidan logistika, ikkinchidan sklon joylarida deylik rasxod xarajat ko'proq ketadi. Опорный стенала qilingan, uchastkani umumiy maydoni 12 sotix yer. Endi keling, hozir mana men bu burchakda eshik ko'rinib turibdi. Endi boya aytganimdek, hovlining ichkariga kiramiz va uyning ichkariga kirib, obdan sizlarga ko'rsatamiz. Mana men bu hovlimiz. Bassenni o'lchamlari 9 ga 12, 9 ga 12 bassen, chuqurligi 1.55 sm, 1 metr 55 sm. Super da. Endi uyda ichkarisiga kirib boramiz. Yana bir bor eslatib o'taman, uyning maydoni 300 kvadrat. Mana, ohoho. Bu go'zallik. Havas uchun ko'ringlar, olmasalaringiz ham, aziz do'stlar, havas uchun ko'ringlar. Havas qildim men bu uyga. Birinchi qavatimizda mehmonlar kutish va oshxona joylashgan. Bu qismida turk hammomi, ya'ni turetska banya. Kirib ko'rsating. Chiroyliligini qarang. Aha. Klassna. Men bu knopkani hozir bosaman, jaluzi ko'tarilyapti, e'tibor beringlar. Qishki kunda qor manzarasini tomosha qilib mazza qilib bu hammomda dam olasizlar. Zora? Klass. Mana bu qismida mana dush. Dusha mana ruskaya banya bo'pti. Suv yo'qmi-kan shuqur? O'tganda bor ekan, suv quyib ketgan. Da, mana buni qilib tortsalaringiz, tars ustingizga deylik 10 litr suv, muzdek suv tushadi i tetiklantiradi. Shunaqa? Endi prixoshkani ko'rsataydi. Eshikdan kirganimizda prixoshka, mana hamma jihozlari bor. Uy deyarli yangi qurilgan. Bitgan vaqti 2020 yil yanvar oyida bu uy to'liq qurilib egasiga topshirilgan. Kirish jihozlari juda qulay, mana shu ham moda bo'lgan, mana bunaqa o'tirib. Klass. Tak. Sizda ham planirovkangizga, uni dizayningizga mana shuna qilamizda. Kiraverishdi. To'g'ridan zina, ikkinchi qavatga ko'tarilish zinasi, hozir uni ham ko'ramiz. Pastki qavatini birinchi ko'rib chiqaylik. Tak, bu eshigimiz mana prochichna, da? Kiriyush xonasi yoki
ham kladovka ham ishlatsa bo'ladi. Ham kladovka ham qilib ishlatsa bo'ladi. Aha. Elektr shitok avtomatlari. Tak, keyingi eshigimiz yotoqxona. Juda did bilan qilingan remontlari, mana abo'ylari, patolog qismi, mana bu qandillar. Mana bu elektrikada ishlaydigan, ya'ni tokda ishlaydigan pechkamiz. Xos qarang. Sharshana ovoz eshitilyapti? Sharshana ovoz. Klass, da? Ham parkovkamiz. Mana shunaqa sharshana ovozini eshitib yotsangiz. Qarang, shuma izolyatsiya 0 bo'ldi. Derazalar ham zo'r, imzoni derazalar. Imzoga ham tekin reklama bo'lsa bizdan podarka. Bu qismi hojatxona i dush, ya'ni sanuzel. Qanchada kameraga tushyapti, bilmadim, sharchani zo'r. E'tibor beringlar, tepli pol uchun qilingan klimat kontrol. Ya'ni sanuzel qismiga tepli pol qilingan. Keyingi xonamiz, ikkinchi yotoqxona. İkinci yotoqxona, da? O, ana. Klass, da? Hamma jihozlari bilan tayyor. Mebellari bilan. Shuni shift balandligini o'lchaykda. Uchu 10, mana toza shift balandligi 3 metr 10 santimetr. Mana bu deylik, kupeni mebel. Mana manzarani ko'rsataylik, aka. Da, katta panoramali derazalar. Hovlimiz to'liq ko'rinib turadi. Juda fayzli bir uyda. Xos tepadan ham chiqib ko'rsatamiz. Klass. Demak, birinchi qavatimizda deylik, zal qismi, zal qismi bilan oshxona birlashtirilgan, ya'ni open space, turistik hammom, turk hammomi, ikkinchi qavatga chiqish zinasi, prochechnaya, ikkita yotoqxona, o'ng qo'lda chap qo'lda i to'ridagi eshik, sanuzel, hojatxona va yuvinish xonasi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oho. Ma'mularni o'ng azbek aka qandillarni qarang. Aziz do'stlar. Klass. Prosta klass. Juda did bilan qilingan. Endi video ham unaqa tasvirlab bera olmaydi, baribir o'z ko'z bilan ko'rgan boshqada. Super. İkinci qavatga mana ko'tarildik. Deyarli ikinci qavat bilan birinci qavatni planirovkasi bir xil. Xuddi shunaqa. Faqat bu qismida mana shoh supa, katta tapchan. Bemalol mehmonlaringiz bir 20 kishilik joy bo'lsa kerak-a mana shu joy. Nanam ko'p. Bu qismi kinoteatr. Mana bitta proyektor uchun banner. Mana mana bitta shaxsan proyektor o'zlari Sony. Juda sifatli. Etgancha. Mana buni tortsangiz. Divan transformer, da? Klass, da? Zo'r. Mana buni ras chiqarsangiz bemalol yotib olib televizor ko'rsangiz bo'ladi, oilaviy. Zo'r ekan. Buni ham shift balandligini o'lchaymizmi? Salkam 305 santimetr ekan, baland ekan. Endi mana bunaqasiga ham o'lchaylik. Bu devordan bu devorgacha ravno 10 metr, ro'parasi 10 metr. Da? Endi mana bunaqasiga ham o'lchaylik. Bunaqasi ichkarida ham bor-ku tomonga. Endi o'sha koridor qismini 10 30 salkam 10 30.
Bu yerde kursattık, benim zinadan çıkış kandıllardı yana bir oy. Kandıllar şedevralini. Ha? Klas. Polim analit kılınken, jüde bakuvat kurulgen, yani üçüncü itajge terasa yok ki mansarını itaj korsalarınızdan boladı. Bu yerden balkon kısmıge çıkış. Bu yerden hem zor manzarada. Ooo. Lokasyon bitti bası gerekiyor. Da da. Aziz dostlar, lokasyonumuz, ben şu videonu tagida qoldiramiz. Bemalol, misol uchun chet elda bo'lsalaringiz ham, bemalol o'sha karta orqali, xarita orqali joylashuv joyini ko'rib olishlaringiz mumkin. Mana to'rimizda chorvoq. Chorvoq suv ombori shundoq ko'rinib turibdi. Klassda. Villa bomba. Gilamlar, Eron gilamlari ekan. Tarkitli, mana bu Akbar Rich mana yog'och. To'rimizda yana 3 ta eshik bor. Chap tomonda bitta yotoqxona, buni ham kirib ko'rsatayik. Bu yerdan panoramali bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ne? Klass. Qandilni ko'rsatamiz hozir. Aha. Qandilni ko'ringlar. Hafsha zo'r, oke. Shikardos. Xonani olchaymizmi? Ha, menimcha birinchi etaj bilan ikkinchi etaj bir xil, ha? Mana muhtar vaziyat olyapti. To'ri 86 ga, почти 4 metr, deylik 19.3, 20 kvadrat ekan bitta spalna o'zi. I derazani ham ko'rsatayik, deyman. Bu yerli kengiş derazalar, mana e'tibor beringlar. İkinci etajdan manzara. Oh. Klass, ne? Kadrda qaraymiz, kadrda. Kadr shikardos. To'ridagi eshik, yana bir yotoqxona, bu bolalar xonasi. Bittalik ikkita kravat tushgan ekan. Şarşara, ha, eşitli yaptı ya şarşara. Klasla. Şimdi karayla tepede kanserleri yok mu? Muzda. Ha, salkın mı neyken? Bana peçkeli, bana pastayı turgen peçkeli, Panasonic. Hı? Bu elektrobirgeçli bulan şimdi? Elektrobirgeçli, ha, bu kerakli temperaturanı, kerakli hararatını berip koysanız, klimat kontrolü bor. Üşe derece geçe istu oladı da xonani. İ dalışı uçup oladı. X şey seken de. Bu xonani razmerini ölçeyik. Üçü 98 ge. Üçü 98 ge deyelik başlı 4 metr. 1588 kvadrat metr. Salkama 16 kvadrat metrlik bu bolalar xonasi. Bu oxirgi xonamiz, bu ham sanuzel. Da? Mana bu yerda ham dush bor. Tepa bilan pastki sanuzel bitta tochka qilib o'tkazilgan. Endi mana panoramali oynalarni ochish kerak edi. Ko'rinish vobshe boshqacha, oke? Davay, ochamiz. Juda boshqacha. Eng yaxshisi bor-u, eng anu plusi, preimushestvosi deylik, afzalligi qo'shnili yo'q-da, baqir-chaqir qilmaydi. Devoringizda orqasida qo'shni yo'q. Bo'lsa ham anu pastki pastida-da, pastida joylashgan. Tomidan ham balandmiz-da biz. Bassen deb oling, yani Grand Villa degan joylari ham tushsin. Da, letniya kuxnyani oling, mehmonlar o'tiribdi ekan. Endi akkuratni qilib olsangiz. Mana mana shunaqa villa sohibi bo'lishingiz mumkin. Ha? Tak. Mana nima ochamiz? Mana nima ochamiz? Remontlari ham juda did bilan qilingan.
uy deylik tashqi qiyofasi ham, ichki remonti ham juda did bilan qilingan. Aha. Sigirlamu desa mazza qilib uxlaysiz-da. Bolli şekil. Aziz dostlar, mana villamizni ham obzori o'z nihoyasiga yetmoqda. Yana bir bor asosiy ma'lumotni qaytarib o'tmoqchiman. Bo'stonliq tumani yubileyning qishloq fuqarolar yig'inida joylashgan 12 sotxli, 2 qavatlik, 300 kvadrat metrdan ortiq maydoniga ega bo'lgan ushbu villamiz sotilmoqda. Aziz dostlar, villaning narxi 380 ming so'ralayotgani, lekin savdolashadigan joyi bor.